Qanaqa qilib biz tirik qoldik? Bizning uyimizga беспилотник qulab tushdi. Avvalo sizlarga kattakon rahmat aytmoqchiman. Bu man uchun qanchalik qadrli ekanligini tasavvur ham qilolmaysiz. Man sizlarga ta'zimdaman. Sizning g'amxo'rligingiz va muhabbatingizni his qilish men uchun juda muhim. Qayg'urgan, duo qilgan, yozgan va qo'llab quvvatlagan har bir kishiga rahmat demoqchiman. O'sha kuni biz uyda zalda o'tirgandik. Katta vitrajli deraza bor edi va men xuddi nimadir sodir bo'lishini oldindan sezayotgandim. Ko'chaga qarab turgan edim. Deraza yonida o'g'lim няня bilan o'tirgan edi. Kutilmaganda ko'z oldimda беспилотник bizning binoga qulab tushdi. Bu juda qo'rqinchli edi. Man, xo'jayinim, o'g'lim, qaynonam, няня m hammamiz vahmaga tushib, tezda uydan chopdik. Парковка ga tushib, u yerda 3 soatcha o'tirdik. Shu payt menda shunaqa darajada vahima boshlandi, qayoqqa qochishni, nima qilishni bilmadim. Faqat o'g'limni himoya qilishni o'yladim. Keyinchalik xo'jayinim mashina tashkil qildilar, bizni boshqa shaharga, Raslxeymga olib ketdilar. U yerda 2 kun o'zimizga kelishga harakat qildik. Namoz o'qidik, duo qildik, Allohdan so'radik, Alloh senga omonat dedim. Bir-birimizga dalda bo'ldik. Keyin uyga qaytib xavfsiz fursatni kutishda davom etdik. Hozir Allohga shukr, hammasi tinch. Bu lahza men uchun haqiqiy sinov bo'ldi va oddiy haqiqatni yana bir bor eslatdi. Pul hamma narsani hal qilmaydi. Hayotda eng muhimi xotirjamlik, yaqinlaring sog' salomat bo'lsa, o'zing sog' salomat bo'lsang, qo'l oyog'ing omon bo'lsa, buni hech qanday pulga sotib olib bo'lmaydi. Yaqinlaringizni ehtiyot qiling do'stlar. Boshingiz uzra tinch osmoningiz bor. Bu narsani qadrlang, asrang. Bu eng katta boylik va uni hech qanday pulga sotib olib bo'lmaydi. Yaratganning irodasi bilan kecha ona yurtimizga qaytib keldik. Alhamdulillah, biz tirikmiz va yaqinlarimiz yonimizda. Biz O'zbekistondamiz. Kattakon hammaga rahmat. O'zingizni asrang. Eng asosiysi shu. Men sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Yana bir bor duoyingiz uchun katta rahmat. Men ta'zimdaman.